derbisini birgalikda kuzatib 9-pog'ona. Uchrashuvni Akobir Xo'ja Shukrullayev boshqarib boradi. Har ikkala jamoa sardorlari, demak, kichik qorani o'tkazib olishlarining maydonda joylashuvi Yo'ldoshov, Jokich, Golbon va Jo'rabekov himoyada. Abdurahmon Komilov, Dilshod Komilov. Mana shunday tortishuvlar, to'qnashuvlar, hakamga e'tirozlar yetarlicha bo'lsa kerak yurishda. Yana bir qo'pollik deb baholayapti G'aniyev. Abdug'aniyev to'pga ulgurmadi. Yana bir marta ko'ramiz. O'n birinchi uchun ham asosiy tarkibga kirish qiyin bo'lyapti. So'nggi vaqtlar hozir zarba yo'llanishi mumkin. Zarba yo'llandi ham. Takroran ko'ramiz. To'p uchun kurash ancha qiziqarli davom etdi. Igor Golbin yetib borgan edi. Komilov uni qo'riqlay oldi. 9 ochko. Jamoa to'prolari Jamshidlar bo'lib turibdi. Har ikkala jamoa durang natija qayd etgani yo'q. Yoki g'alaba. Aston O'runov, Skandarov, O'runov markazga pas, himoyachilar qaytarishdi. Ularni ruhlantirishga harakat qilyapti. Xabarlar olyapti. Xo'sh. Jokich. Yo'q, qadrli do'stlar, mana bu hol. Temur Xo'jaga to'pni qoldirdi. O'yindan tashqari holati yo'q. Davom etsa bo'ladi. Uzoqdan zarba yo'llandi. Paslatib xavfli chiqdi. Hujumni takroran ko'ramiz. Ofka kuchli zarba bilan to'pni yetkazib bermoqda. Fol. Adashmasam Boltaboyev tomonidan ishlatdi. Toyirovni yiqitdi. Islab zarbani amalga oshirgandi. Boshlandi. Axir bu derbi. Abror Ismoilov biroz qizishib ketdi. Nazorat qilish juda ham muhim hakamga. Karim Toyirov to'qnashuvda ishtirok etgandi. Oston O'runovning oyog'i yana o'ng qanotga pas. Ismoilov tushirib oldi. Skandarov chiroyli harakatlar, keyin esa qo'pollik Jamshid Iskandarovga nisbatan. Hujumda yorqin o'ynay olmadi. Norxonov to'pni qabul qildi, zarba yo'lladi, noaniq ketmoqda. Darhol xavfli vaziyatda ishtirok etdi Shohruz. Asosiy tarkibni, maydonni sog'ingan. Hozir o'yindan tashqari holat yo'qmidi? Ko'rish kerak. Ko'rish kerak. Yo'q ekan. Qarang, xatoga yo'l. Vaziyatni takroran tomosha qiling. Ostonning tezligiga alohida e'tibor qarating. Xil uslubdagi qo'pollik. Har ikkalasi to'pni o'tishi mumkin edi. Takroran ko'ring. Abduxoliqov. Skandarov. Yana bir zarba. Litovka. To'xtab qoldi Andijon himoyasi. Uxlab qolyapti. Qarang, Temurxo'janing e'tibor, Temurxo'jaga e'tibor to'xtadi. Uni qo'riqlay olishmayapti. Mamat Kazin. Ketmak. Abror Ismoilov. Oston. Kirdi jarima maydoniga. Pas bermoqda. Avtogol. Avtogol. Abror Ismoilov. Oston O'runov. Keyin jarima maydoniga pas.
Yok, Temurxo'ja Abduxoliqov. Adashmasam Temurxo'ja Abduxoliqovning oyog'idan top ichkariga kirib ketdi. Yana bir marta ko'raylik. Avtogol emas. Abduxoliqov ve Abror Ismoilov bu yo'g'i ehtiyot bo'lib o'ynash kerak. Qebayga nisbatan qo'pollik ishlatilgan. Andijon jamoasi kombinatsion hujumlar tashkil eta olmayapti. Umuman jamoada hozir navbatdagi ogohlantirish Levan Arveladzega sariq kartochka ko'rsatdi hakam. Akobir Xo'ja Shukrullayev. Ortdan raqibning oyog'iga biroz tortishib qoldi. Xo'sh, xo'sh. Toyirov bilan to'qnashib ketgan ekan. Ibrohim Zot Esonov. Olimpiya bu yog'iga superliga jamoalari. Deganlardan bittasi menimcha Xebay bo'ladi bugun. Maxsli holat. Shohruz Norxonov, Yusupov to'pni oldinga tepib berdi va shu palada bosh hakam Akobir Shukrullayev o'yinni yakunladi. 1-0 Vodiy derbisida Navbahor qiyin o'tgan bahsda Andijonni mag'lubiyatga uchratib, birgina xato, o'sha himoyadagi birgina xato qimmatga tushdi. Oston O'runov juda katta ishni bajarib berdi. Oston O'runov bugun eng yaxshilardan bo'ldi maydonda. Yakun esa Temurxo'ja Abduxoliqovga tegishli bo'ldi. 66 daqiqada kiritilgan gol. Demak, shu tariqa Navbahor mavsumda 4-chi marta g'alaba qozonib, ochkolarini 12-taga yetkazib olyapti. Andijon esa 4-chi mag'lubiyatini qabul qilib oldi. Ha, mana shu uchrashuvdan keyin Aleksandr Xamikovga savollar tug'ilyapti. Sababi Xamikov jamoasi gol ura olmayapti. Bu albatta muammo. Vodiy derbisida oxirigacha